kimyoviy muvozanat 58 test a moddagi 2 molekula b modda reaksiyaga kirishib s moddani hosil qiladigan tenglama berilgan a modda plyus ikki molekula b modda barcha moddalar gaz moddalar va bu qayta reaksiya s moddani hosil qiladi demak ushbu tenglamadan ushbu tenglamada demak delta H -75 kJ/mol ga teng entalpiyasi buni quga o'tkazib olamiz u barobar plyus yetmish besh kilojol taqsim mol ya'ni issiqlik ajralib chiqadi ushbu reaksiya natijasida issiqlik chiqadi temperatura oshirilganda muvozanat qaysi tomonga siljiydi agar temperaturani oshirsak biz muvozanat temperatura kamayadigan yutiladigan tomonga siljiydi agar bu o'ngga boradigan reaksiya temperatura ajralishi bilan borsa teskarisiga chapga boradigan reaksiya temperatura yutilishi bilan boradi q barobar bar minus yetmish besh kilojo demak temperatura agar temperaturani biz oshirsak muvozanat temperaturani kamaytirishga ya'ni issiqlikni yutishga harakat qiladi sistema demak sistema shunda chap tomonga qarab siljiydi ya'ni s moddani konsentratsiyasi kamayib AB moddalarining konsentratsiyasi ortadi endi muvozanat konstantasi nimaga teng s modda konsentratsiyasi bo'lishimiz bul, kerak a modda konsentratsiyasi va b modda konsentratsiyasini kvadratiga mana shunda km kelib chiqadi endi agar muvozanat chap tomonga siljisa s modda konsentratsiyasi kamaysa bularni mahrajlar agar oshsa a blar ko'paysa so'n qiymat albatta kamayadi chunki mahraj oshib surat kamaysa so'n qiymat kamayadi demak chapga siljiydi va kamayadi degan javobni olishimiz kerak bu D вариант Булат. D вариант.